Uzunligi 100 metr hisoblangan, uzunligi 100 metr. Alloh rahmon rahim mana. 100 metr. Bargini Yuziga oldi. qancha tushadi? 30 ta tushadi yuziga. 30 ta tushadi. 30 ta agar. Qo'zamiz. Hozir endi 100 metr bo'lgan bilan buni hozir bo'yiga 20 mingta yaqinda bunday 10 tama, 9 tama, bunday 9 Agati necha agat? 30 taga. 30 ta agat bo'lsa, 30 taga. 30 da bitta bir mana bitta riyotingizga shunday 300 ta ko'rib ketgan bo'ladi, to'g'rimi? 300 dona ketgan bo'ladi. 300 dona. Bitta riyotingizga, to'g'rimi? 300 dona bunday 10 ta bo'lsa, 200 ta bo'lsa ham Yaralandi sal. Shunday kunlar bo'lsa normal. Yaxshi, ya, shu normalmi? Beshikda og'zida edi. Dehqonda shunday yosh 20 ming dona egilgan bo'lsa, 6 mingta, 7 mingta kavrak qozi bo'lsa.